Voy! Voy, o'lib qola qoling. Voy, tushyapman, ha, tushyapman, namchi. Voy, bo'lib qola qoling. Kelin! Labbay, oyijon. Voy, oyijon, nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Men bilan nima? Bitta ish boshlamasingizda hamyon yoyasa, kelinposhsha. Voy, oyijon, xavotir olmang, men bugun генеральный уборка boshlaganman. Voy, qayerdan boshladingiz генеральный? Hol bilan oshxona. Bo'ldimi? Qolgan joylarchi? Kelinposhsha, генеральный уборка degandachi? Ha. Oshxona, hammom, tualet, zal, спальный, xoll, ayvon. Hamyoni qilganda shu генеральный уборка kiradi. Rom eshigi ham qolib ketmasin, o'rgiling. A sizchi, oyijon? Manga ishonmang, hovli qolib ketmasin. Chao! Shuncha ishni qanaqa qilib qilaman? Men faqat oshxona bilan прихожка degandim. Voy. Alo. Voy. Voy, qalaysan, o'rtoq? Voy, men o'zimcha bu tilim qursin, qaynonamga yaxshi ko'rinaman deb hol bilan oshxonani генеральный уборка qilaman dedim. Butun boshi hovli bilan uyi генеральный qiling deb ketdilar. Ishonasanmi? Bitta o'zim qanaqa qilib qilaman? Sanga zo'r yo'lni o'rgatdingmi? Voy, nima yo'li? Voy, o'lay. Voy, nima balo bu? Man mana chelakdagi mag'za va suvlaringlarni брусчатка ga sepib turaman. Sizlarga foydam tegsin, xo'p? Voy! Voy, o'lib qola qoling. Voy, jinniroqmisiz, kelinposhsha? Voy! Xudoga soldim, короче. Oyijon, limon choylarni ichib isinib o'tiribsizmi? Menga qarang, kelinposhsha, bular qayerda sizga darrov shay turgan ekan. Sitoraxonga уборка qilar ekan, генеральный qilar ekan, eshik deb mana shundoq turgan ekanmi? Voy, oyijon, topish qiyin emas. Mana, shundoq kirasiz Instagramga. Crystal Cleaning o'ziga telefon qilasiz. Ha. Odam jo'natishadi. Voy, oyijon, gazni, кухня garniturni, shkafni orqasini, zinalarni, eshiklarni top toza qilib yig'ishtirib berib ketishar ekan. Eng главный si ishonchli, oyijon. Menga qarang, siz nima deb o'ylayapsiz? Kristal Clean o'zi bilmaydi deb o'ylayapsiz. Men ham juda ham yaxshi bilaman, men bularni kuzataman. Просто mendan so'rashingizni kutgandim. Voy, oyijon, chaqirib berarmidingiz? Chaqirib berardim. Shuncha 8 xona uyni 5 soatda qanaqa уборка qilardim? Voy, oyijonim, o'zimmi? Sizdagi qaynona dunyoda yo'q, oyijonim. Mana chaqirlik qilib qo'yibsiz-da, a? Qo'ydim.